Assalomu alaykum. Soliq vaqti orqali sohada ro'y bergan yangiliklar bilan tanishtirishda davom etamiz. Joriy yil 1-yanvardan qo'shilgan qiymat solig'ining salbiy farq summasini qaytarib olish uchun soliq organlariga ariza bilan murojaat qilishning majburiy talabi bekor qilindi. Shu bois mazkur soliq hisobotiga o'zgartirish kiritildi. Endilikda qo'shilgan qiymat solig'ini qaytarib olish uchun hisobotni taqdim qilish jarayonida summani ko'rsatish orqali soliq organlari xabardor qilinadi. Jismoniy shaxslar xarid cheklarini soliq mobil ilovasi orqali ro'yxatdan o'tkazib, xarid summasidan 1% keshbekka ega bo'lmoqda. Mahsulot qaytarilgan taqdirda mobil ilovada ro'yxatdan o'tkazilgan chekdagi keshbek ham bekor qilinishi lozim. Shu maqsadda soliq to'lovchining shaxsiy kabinetida hisobot davrida nazorat kassa texnikalari orqali berilgan cheklarni qaytarishni rasmiylashtirish tizimi joriy etildi. Eslatib o'tamiz, soliq mobil ilovasidan yig'ilgan keshbek summasi xarid cheki ro'yxatga olingan oydan keyingi oyning 2-yarmida iste'molchilarning bank kartalariga o'tkaziladi. Joriy yil 1-yanvardan soliq huquqbuzarliklari haqida murojaat yuborganlarga undirilgan jarimaning 20% ini mukofot tariqasida berish amaliyoti yo'lga qo'yilganidan xabaringiz bor. Afsuski, soliq hamkor orqali kelib tushgan murojaatlarni ko'rib chiqishda tuman davlat soliq inspeksiyalarining ayrim xodimlari tomonidan murojaatchilarning shaxsini aniqlashga urinishlar, murojaatchilar bilan bog'langan holda arizani rad etish yoki uni qaytarib olishga undash holatlari uchramoqda. Hurmatli yurtdoshlar, sizning huquqbuzarliklar haqidagi murojaatingizdan so'ng soliq organi xodimi tomonidan noqonuniy xatti-harakatlar, ya'ni ma'lumotlaringizni ochiqlash yoki murojaatni qaytarib olish talabi qo'yiladigan bo'lsa, Davlat soliq qo'mitasining ekrandagi Telegram botiga murojaat qilishingizni so'raymiz. Sirdaryo viloyati 4-sektor ishchi guruhi tomonidan parrandachilikni rivojlantirish, arzon, parhezbop go'sht mahsulotlarini ko'paytirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ayni maqsadda sektor hududidagi temir daftar, ayollar va yoshlar daftarida ro'yxatda turgan fuqarolarga inkubatorlar tarqatilmoqda. Bu albatta aholi daromadlarini yaxshilash va ularni bandligini ta'minlashda muhim o'rin tutyapti. Sirdaryodan Surxondaryoga o'tamiz. Sariosiyo tumanidagi 4-sektor hududida 14 ta mahalla fuqarolar yig'ini mavjud bo'lib, mazkur mahallalarda jami 18 ta umumiy o'rta ta'lim maktabi mavjud. Mazkur haftada tumanning 4-sektor hududida joylashgan Galabutta mahallasida 45-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. 800 o'ringa mo'ljallangan mazkur zamonaviy ta'lim muassasasida o'quvchilarning puxta bilim olishlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Savdo jarayonlarida 2D skaner yoki shu kabi qurilmalardan foydalanish sotuvchi vaqtini tejab, uni ortiqcha yumushlardan xalos etadi. Asosiysi, qurilma tadbirkorga deyarli tekinga tushadi. Gap shundaki, onlayn nazorat kassa texnikasi hamda shtrix kodlar va raqamli markirovka kodlarini o'qiydigan 2D skanerlar, ma'lumotlarni yig'uvchi terminallar yoki boshqa turdagi maxsus qurilmalarni sotib olish uchun qilingan xarajatlarni bazaviy hisoblash miqdorining 4 baravarigacha kelgusida to'lanadigan soliqdan chegirib qolish mumkin. Eslatib o'tamiz, mazkur imtiyoz 2021 yil 4-oktyabrdan 2023 yil 1-yanvargacha amal qiladi. 2021 yil 1-maydan 31 dekabrgacha O'zbekistonga o'simlik yog'i, kungaboqar va zig'ir urug'i, shuningdek soya danagini olib kirish, o'simlik yog'ini ishlab chiqarish va realizatsiya qilish bo'yicha aylanma qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilingan edi. Mazkur imtiyoz muddati uzaytirilib, 2022 yil 30-aprelga qadar etib belgilandi. Va bizdagi so'nggi xabar. Qo'shilgan qiymat solig'i va aylanma solig'i hisobotlarida soliq solinadigan bazani to'g'ri shakllantirish maqsadida vositachilik shartnomasi, bo'lib to'lash va bo'nak to'lovi asosida sotilgan tovarlar bo'yicha joriy yil yanvar oyi uchun elektron hisobvaraq faktura rasmiylashtirish muddati 2022 yil 14-fevralga qadar uzaytirildi. Mazkur e'lon Davlat soliq qo'mitasi rasmiy xabari sifatida tan olinib, soliq nazorati vaqtida moliyaviy yoki ma'muriy jarimalar qo'llanilmasligiga asos bo'ladi. Haftaning har yakshanba kuni soliq vaqti orqali sohadagi yangiliklar bilan tanishib boring. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling.